بسم الله الرحمن الرحيم. دروس اللغة العربية لغير الناطقين بها. الكتاب الثاني الدرس السادس. 6 درس. Endi bugungi darsimizda muhim bo'lgan mazmun ismi alat. Garchi ismi alatni biz sarf darsimizda o'rganib qolgan bo'lsak-mu, bugun qisqacha yana qisqacha bir deb o'tib ketish to'g'ri keladi, ha. Endi ismi alat deganning o'zining ma'nosi bir vositaning ismi degan gap, ya'ni vositani bildiradigan ism degan gap. Masalan, vositani qanday tushunasizlar? Desa, ma'lum bir harakatga vosita bo'ladigan narsa. Masalan, eshikni eshikqa vosita bo'ladigan narsa nima? Ochqoch. Shundaymi? Ondan to'p o'ynashga vosita bo'lgan narsa nima? Taloq. Medaraba. Shundaymi? Ondan keyin dazmol surishga vosita bo'lgan narsa nima? Bizning dazmolni shu orqali soladigan narsa nima? Dazmol. Mush narsa ismi vosita bo'ldi. Endi hozir biz demoqchi bo'lgan ismi alat degan nima desa, biz demoqchi bo'lgan, mush darsimizda so'zmoqchi bo'lgan ismi alat deganimiz ish harakatining barliqqa kelishiga vosita bo'ladigan narsa ismi alat bo'ladi. Endi shu narsaning ismi ish harakatning barliq kelishiga vosita bo'ladigan narsaning ismi, shu narsaga qo'yilgan ism nima bo'ladi? Ismi alat bo'ladi. Masalan, hamma narsa vositaga tayanib bo'ladi. Shundaqmi? Masalan, bir ish harakat cho'qim bir vositaga tayanib bo'lmasa, masalan, biz birinchi qavatdan ikkinchi qavatga chiqishga cho'qim nimaga tayanamiz? Ya palampaga yoki liftga. Shundaqmi ya? Qushlar bir narsa yeyish uchun nimaga tayanadi? To'mushqa. Yani cho'qiydigan to'mushqa, shundaqmi? Biz bir narsa o'lchash uchun nimaga tayanamiz? Jingga. Jing alat shu. Endi shuningga qo'yiladigan ism, shu ish harakatini ifodalab turib qo'yiladigan ism nima bo'ladi? Ismi alat bo'ladi. Ya'ni yig'inchoqlab olsak, ismi alat deganimiz ish harakatining barliqqa kelish vositasiga qo'yilgan nima? Ism deydi. Anda olsa ismi alat qanday shaklda keladi? Albatta biz madining shaklini o'rgandik, mudorining shaklini o'rgandik, ism fa'ilning o'zgacha shakli bor, shundaymi? Ism unumi shakli bor. Oldingi darsimizda ism zon, ism makan o'rgandik, unumi o'zgacha shakli bor, shunga o'xshash ism alatning o'zgacha bir shakli bor. U bo'lsa-mu, sulasi mujarrad fillardan 3 xil o'lchamda chiqadi. Birisi mif'alun yoki mif'alun yoki mif'alatun. Bundoq deganlik bir xil fil 3 xilda tang chiqadi deganlik emas. Ba'zi fillar mif'alun o'lchimida chiqsa, ba'zi fillar mif'alun o'lchimida chiqadi. Ba'zi fillar mif'alatun o'lchimida chiqadi. Chiqib 3ning birida chiqadi. Masalan, alayli fataha yaftahu degan fildan ismi alat chiqarsak, fataha yaftahuning asl ma'nosi nima? Ochdi, shundaymi? Endi buni ismi alat chiqarsak, ochadigan narsa degan gap chiqadi. Nima chiqadi? Miftahun. Biz davomli ishlatayotgan miftah deymiz-ku, ochqichni. Ochqich degan gap. Ammo uning o'zining ma'nosini tahlil qilsak, ochadigan saymon, ochadigan asbob degan gap. Ochadigan asbobni biz nima deb ataymiz? Ochqich deb ataymiz-ku. Ikkinchi misol Saida yas'adudan mis'adun ismi alat chiqadi. Ya'ni Saida degan chiqdi, egizga, shundaymi? Urildi degan ma'noda. Mis'ad chiqadigan asbab, chiqadigan saymon degan gap. Ya'ni bizning turmushimizda nima deb ishlatiladi? Lafat. Biz birinchi qavatdan ikkinchi qavatga o'rlab chiqmoqchi bo'lsak, nima ishlatamiz? Lafat. Mana mis'ad ismi alat. Kanasa yaknusudun miknasa. Supirdi degan ma'noda shundaymi? Buning ismi alat supiradigan saymon degan gapni chiqarmoqchi bo'lsak, nima chiqadi? Miknasa. Buni bizning turmushimizda ataymiz, supirga deb ataymiz. Ya'ni tahlil qilsak, supiradigan saymon, supiradigan narsa degan ma'noda-ku. Mana bu yuqoridagiga o'xshash miftah, mif'al o'lchimida, mis'ad, mif'al o'lchimida, miknasa, mif'ala o'lchimida. Mana shunga o'xshash ismi alatlar qancha xil shakl turadi? 3 xil shakl turadi. Mushnoqni tushunsak, bugungi darsimizdagi grammatika, maqsadli grammatika oyoqlashdi deb tushunsak bo'ladi. Yuqoridagi mazmun tushunishli bo'lgan bo'lsa, men dialogni o'qib, tarjima qilib, tahlil qilib beraya. الدرس السادس. أتريدين شيئا من السوق يا أم أحمد؟ نعم. أريد مغرفة ومقلاة ومكواة ومقصا.
ما أكثر طلباتك يا أم أحمد ألم تشتري لك هذه الأشياء في العام الماضي؟ بلى، ولكنها من الطراز القديم، وقد جاءت في السوق الآن أطرزة حديثة، وهي طبعا أحسن وأجود. نسيت أن أذكر القمح والعدس. اسمع، إن هذا البقال الجديد مطفف فلا تشتري منه شيئا. ويل للمطففين. ولكن كيف عرفت ذلك؟ إن الجبن الذي اشتريت منه قبل أيام وزنته بميزاننا فوجدته ناقصا، وكذلك كلت البر فوجدته أيضا ناقصا. سأنسحه وأتلو عليه قول الله تعالى: ولا تنقصوا المكيال والميزان لعل الله يهديه. أتريد أنت شيئا يا أحمد؟ نعم، أريد مسطرة وممحاة ومبراة. هات مفتاح السيارة من غرفتي، أنا لدى باب المصعد. أم أحمد، بازادن برنس لازمه؟ نعم، أريد مغرفة ومقلاة ومكواة ومقص. Bana bir çümüç, bir sapsıq qazan, bir dazmal ve bir qayçı kerek. Uridu, halayman, lazım, kerek degemende. Endi bu şu yuqoridagi ismlarni hammasiga qarasak, mighrafa, çümüç. Asli g'arafa degan gap pil bir narsani uvishlab oldi, usib oldi degan ma'noda. Endi mighrafa mif'ala o'lchimida nima u? Ismi alat. Ondan keyin bir narsani usib oladigan, uvishlab oladigan narsa bo'lgandan keyin nima bo'lg'ay? Çümüç bo'lg'ay. Miqlat sapsıq qazan, alaqay say qo'yadigan bir endi tutib turib say qo'yadigan qazon bor-ku, shu. Buning asli fe'lisi qasi qala. Ya'ni pishirdi, qo'ridi degan ma'noda-ku. Undan keyin ismi alat miqlat chiqqandan keyin nima bo'ldi? Qo'riydigan narsa bo'lgandan keyin nima bo'ldi? Qazon bo'ldi. Endi miqlat qaysi o'lchamga tushdi desa, 3 o'lchamdanki mif'alatun o'lchamiga tushdi. Hajab miqlat chiqib qoldi bo'lsa asli miqlayatun, mif'alatun o'lchamida. Yağı hareket egri olib qalsa, abtaşıtımızga bir qoidamiz bor shundami? Zarna to'shasak miqlaytun bo'ldimi? Ya o'zi sakin oldi zor olib qalsa nimaga o'zgaradi? Alifga o'zgaradi. Shundan nima bo'lib ketdi? Miqlatun. Miqwatun dazmal. Miqvat kava yakvidin chiqqan ismi alat. Kava degan qanaqa qildi? Dag'lidi, dazmal degan ma'noda. Miqvat dag'laydigan narsa, dazmallaydigan narsa degan gap. Şu dazmaldab chiqadi. Andiki bu qaysi o'lchamga tushdi desa, bayatdan bilan o'xshash mif'alatun o'lchamiga tushadi. Aslisi miqwayatun. Bayatanga o'xshashlar yog'i zabar harakat egri o'g'achqa, zabar harakatini olib tashlaymiz. Miqlaytun bilamdi. Andiki ya o'zi sakin, oldi zar bo'lib qolsa, alif o'zgaradigan qoidasi o'g'achqa, uni alif o'zgartirib nima bo'ldi? Miqwatun bo'ldi. Miqassun, bu qassa yaqussudan chiqqan. Kesdi, kesatudi degan fe'ldan chiqqan miqas, kesadigan narsa bo'lgandan keyin odatda ko'pincha bir narsa kesish uchun nima ishlatamiz? Qaychi ishlatamiz. Shunga miqasda. Aslisi miqsasun, miqsasun bizning sarf qoidamizda o'xshash ish kelib qolsa, birinchisini sakin qilish imkoniyati ega bo'lsa, qanday qilamiz? Ikkisini idg'om qilamizku. Miqsasun degan birinchi satmaz barakatni qarabadi, qopqa. Endi nima bo'ldi? Miqassun bo'ldi, ما أكثر طلباتك يا أم أحمد؟ هاي أم أحمد sizning talablaringiz nimandaq ko'p yoki sizga lozim narsalar nimandaq ko'p? ألم أشتري لك هذه الأشياء في العام الماضي؟ من siz uchun bu narsalarni o'tgan yilda sotib olib bermaganmi? Sotib olmaganmi? Yoki sotib olmaganmidim? Bala, sotib olib bergandingiz yoki sotib olgandingiz. Walakinnaha min tirazil qadim. Biroq ular konu pasondin, konu nusqsidan. Demek konu xil demakchi. Vaqad jaat fi suq al-an atrizatun haditha. Hazır bazaga yeni nusqalar kepti. Ular taban albatta yaxshi, chiroyli va yaxshi, ahsan va ajwad degan ishlasi yaxshi, chiroyli degan ma'no ifodalaydi. Nasitu an azkura al-qamha wal-adasa. Men bug'doy bilan purchoqni deyishni unutib qolibman. Azkur degan gap, alaqa deyish degan gap, zakara tilga oldi deyish degan gap.
Qamha buğday. Andikin adas yisimoq, qizil mashdandu ashtaraq. Isma. Inna hadha al-baqqal al-jadida mutaffifun. Anglang, bu yangi baqqal köktat, yo'miyochi va andikin buğday qo'noq sotadigan adam, bu yangi baqqal kam biradigan. Mutaffif degan gap kiloni, jing kilovago biz ishlatadigan tarozilar. Buni kam biradigan, 2 jingning o'rniga 1,5 jing biradigan bunda odamlar mutaffif bo'ladi. Kamliti degan kamchida kam qildigan. Fala tashtari minhu shay'an. Uningdan bir narsa ammang. Vaylul lil mutaffifin. Kilo tarozilarda kam qo'shlarga vaylul degan do'zax bo'lsin. Walakin kayfa arabti zalik? Biroq siz uni qanday bildingiz? Innal jubna alladhi ishtaraytu minhu qabla ayyam wazantuhu bi mizanina fawajadtuhu naqisan. Bir necha kun ilgari uningdan setib olgan pishloq, ya'ni qaymoq demekçi, qaymoq pishloq, uni bizning tarozimiz bilan o'lchab baqqandim. Uning kamligini his qildim. Wajadtuhu naqisan degani kamligini his qildim, kam topdim deyaman. Va kazalika kiltul burra, shuningdek bug'doyni tortib baqdim. Uni ham kamligini his qildim. Meda bizga o'lcham lozimlik bo'lgan qoida bi mizanina, mizan. Mizan ismi ala. Nimadan chiqadi? Vazana yazinudan chiqqan mizan. Endi nim bo'p mizan bo'p qolgan qaysi o'lchamga chiqsa, mifal o'lchamga asosiy mizan. Vazanadan nima? Mizan. Voning oldi zirib qolsa, vo nimaga o'zgaraydi? Yog' o'zgaraydi, shundan bo'p ketdi, mizan bo'ldi. Sa'ansahuhu wa atlu alayhi qawluhu ta'ala. Ma uningga nasihat qilib, Allohning tövendeki so'zini o'qib biray. Wala tanqusul mikyala wal mizan. Sizlar o'lcham tarozilarni kam qilmanglar. Balkim Alloh uni hidoyat qilib qolar. Aturidu anta shay'an ya Ahmad? Sana bir narsa lozimmi? Naam. Uridu misqaratan wa mimhatan wa mibratan. Shundoq, menga sizg'och, uchirg'och, qalam ushlag'och lozim. Anmarundagi misqara satara din chiqqan misqara. Ya'ni satara degan siz degan ma'noda, misqara sizdigan sayman bo'lgandan keyin nima bo'ladi? Sizg'och. Qaysi o'lcham chiqdi? Mif'alatun o'lchami chiqdi. Mimhat, maha, yamhu. Uchirib shundami? Buni ismlar shaklida nima chiqdi? Mimhat. Aslisi mim hayatun. Bu o'xshashlar. Yaning harakati eg'rida tashlasak mim hayatun bo'ldimi? Alif o'zgartirib chunki oldizi var. Mim hatun bo'ldi. Mibratun. Bara yabri. Ushludi, qirdi degan ma'noda. Ushlaydigan, qirdigan narsa o'g'andikin bo'ladi, ushlug'uch bo'ladi, shundaymi? Mibratun. Bumi aslisi mibrayatun aslisi. Yaning harakati eg'ir keldi tashladik, mibrayatun bo'ldi. Oldidagi zo'rog'achqa alif o'zgartirib nima bo'ldi? Mibratun. Hadi miftah as-sayyara min ghurfati. Yotqimdan mashinaning ochqichini aka. Ana ladaba bil mis'ad. Men liftning eshiginin oldida. Mis'ad Saida yas'adudin chiqqan ismi alat mis'ad. Saida yas'adu o'rlida chiqadigan ma'noda, mis'ad chiqadigan narsa bo'lgandan nima bo'ldi? Lipet, palampay degan ma'noda chiqadi. Darsning mazmuni tushunishli bo'ldi deyman. Ammo darsimizdagi bir qism so'zliklarga kelsak, eng oxir qaranglar. Al-mihlab, al-mihjan deb ikki so'zlik bor ekan-ku. Al-mihlab deganimiz tirnoq degan gap. Odatda bizning tirnoqimiz emas, ha? Nimaning tirnoqi? Qushlarning tirnoqi. Esingizda bo'lsin, odamning tirnoqi bilak. Qushning tirnoqi bilak. Undan keyin eshak, qechir, otning tirnoqi bir xil. Tugining tirnoqi bir xil. Qo'y bilan karaning tirnoqi bir xil. Odamning tirnoqining shaklining o'zgarishiga qarab turib, odamning tirnoqi boshqa o'xshamaydi-ku, u boshqa. Qushning tirnoqi o'xshamaydi, u boshqa. Undan keyin ot, eshak, qechirning ushning tuyuqi bir xil shundaymi? Uning boshqa. Qo'yilangarining ochmoqqa, uning boshqa. Inshaalloh har birisi keyingi darslarda tafsil chiqadi. Mana bu mihlab tirnoq desa, qushning tirnoqi. Mana 5 chamaki bilangan yirtqichlar tirnoqi, ha? Undan keyin mihjan degani hasa, ilmek tayoq, qamoq degan ma'noda. Masalan, bunda taynab bangadigan asli shu qamoqdek bo'ldi-ku, o'rtaq ishlasak bo'ladi-da. Esingizda bo'lsin, ilmek, qarmoq, hasa deb ishlatsanglar bo'ladi. Undan keyin dialogning nimning ichida
Tamarinning ichida zinab deb bor. Zinab deb bir gap keldi. Kul zinab deb shu eng oxirisi qarasanglar. Bu magan egisi, maganlik degan gap. Hayvonlarning ichidagi yirtqich hayvonlarda bor, maganchilikni bildingizmi? Başta maganchilik degan ma'noda. Ondan keyin bugungi darsdagi muhim grammatika bayatni biz so'zliqqa aloqa ism alat deb shundami? Bu bugungi darsimizdagi ikkinchi mashqda grammatika shu ism alatning tafsili turilgan. Ondan keyin 3-chi, 4-chi, 5-chi mashqlarda, 3-chi, 4-chi, 5-chi mashqlarda mif'al, mif'alatun shaklda nima chiqaradigan ism alat chiqarish mashqlari. 6-chi mashqlardagi shu aslida berilgan jumlalarning ichidagi ism alatni tepib chiqish, qaysi shaklda chiqqan, qaysi fe'ldan chiqqan shuni bayon qilish to'g'risidagi mashq. Va axiru da'wana alhamdulillahi robbil alamin.